Bunda da uchrashuvlar juda kam bo'ladi. Faqat joylarda ko'rishamiz. Mana bu yerda futbolni rivoji to'g'risida, futbolni o'sishi to'g'risida ko'p gaplar bo'ldi. Lekin bu futbolni kamchiliklari to'g'risida hech kim hech narsa gapirmadi. Avvalambor bu futbolga rahbariyat mana shu lavozimga taklif etganlariga mana 12 yil bo'ldi. Bo'lgan ishlar, qurilgan stadionlar, qurilgan akademiyalar, shart-sharoitlar, bu avvalambor mani hissam emas. Bu avvalambor hurmatli prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovni, bu o'sha paytda ishlagan bosh vazirimiz Shavkat Miromonovich, hammasi bu narsalar mana shularni bizga ko'rsatgan yo'llari har doim bizni qo'llab-quvvatlab turishlari munosabati bilan qandaydir futbol rivoj topdi. Yana bir masala shundayki, albatta men boshida 2006-yildan shu kelganimda aytgan edim, mendan hech narsa kutmanglar. Mendan hech narsa chempionatga olib chiqish, chempionat meriga olib chiqish, boshqa qilish, bu narsaga men va'da bera olmayman. Bir 8 yil 10 yildan keyin bu chempionat meriga chiqib, boshqa qilib o'zimizni ko'rsatishimiz mumkin. Ungachon bizda poydevor yo'q. Xudoga ming marotaba shukr, yana bir bor respublika rahbariyatiga mana oxirgi Shavkat Miromonovich shunday qarorlari chiqdiki, hech qachon bunday ish bo'lgan emas. Mana endi sport sohasida katta natijalarga erishgan sportchilarimiz butun umr oylik bilan ta'minlanadi. Ularni shu nag'alardan keyin hech qachon esdan chiqazmaydi. Har bitta murabbiyga, har bitta sportchiga stipendiyalar ajratildi. Qani shuni bir hisob kitob qilib ko'rsa, qaysi Osiyoda, mayli dunyoni gapirmaymiz, bunday sharoitlar yaratib berildi. Shuning uchun bizning asosiy maqsadimiz nima edi? Asosiy maqsadimiz bu cho'qqilarga chiqish, o'z yo'liga vaqti keladi. Lekin bizning maqsadimiz shu o'zimizdan keyin sog'lom avlod qoldirish. Bolalarimiz shu sportga ko'p e'tibor bersa, sport bilan shug'ullansa, albatta biz o'zimizdan sog'lom avlod qoldirsak, bizni davlatimizning kelajagi parloq bo'ladi. Avvalambor mana hozir yangi prezidentimiz saylashda ispolkom a'zolari, men ularga avvalambor katta-katta muvaffaqiyat tilayman. Ularning ishiga rivoj tilayman. Ularni iloji boricha endi bundan buyon duo qilib turamiz. Shu oldiga qo'ygan maqsadlarga erishsin. Yana bitta maslahatim bu yangi sostavga bor. Hech qachon tanqiddan qochmanglar. Tanqid bu yaxshi narsa. Ishlamagan odamni, hech qanday ish qilmagan odamni birov esga ham olmaydi, birov tanqid ham qilmaydi. Lekin tanqidlar ham har xil bo'ladi. Masalan, 100 ta tanqid bo'lsa, shundan bir 20-tasi, 15-tasi juda to'g'ri tanqid bo'ladi. Men shu fursatdan foydalanib bitta narsaga katta rahmat demoqchiman. Mana jurnalistlarimiz bu yerda o'tirishibdi. Vaqtida bizni tergab turishdi. Vaqtida bizga o'zlarining fikrlarini berib turishdi. Hamma fikrni amalga e'tibor qilmasak ham, lekin ko'p bu tanqidlarga biz e'tibor berdik. Shuning uchun bu sport rivojlanishida albatta bizni jurnalistlarimizni, bizni muxlislarimizni juda katta mohiyati bor va katta xizmati bor. Shuning uchun tanqidni qilish yaxshi, ochiq gapirish yaxshi. Shuning uchun shundan hech qochmasdan yaxshilab bu narsalarga e'tibor berish kerak. Albatta, har bir odamni o'ziga yarasha nimasi bo'ladi, bir armoni bo'ladi. Men ham bir armonda ketyapman, bir armonda ketayotganim sababki, shu chempionat meriga chiqsa ham yomon bo'lmasdi.
Мен ойлаймынки, кейінгі турнирде албатта бұл футбол чемпионат мерекесінен шығады, өзін көрсетеді. Бұл чемпионат мерекесіне барғанда бізді Өзбекстанды ұялтып қоймайды. Бұнға жақсы дәулетіміз пайда бар жаратып берді. Hammalaringizga hamsonlik xotirjamlik tilayman. O'ylab qo'ygan butun umidingizlar, o'ylab qo'ygan niyatingizlarni hammasini Alloh taolo ro'yobga chiqarsin. Sog' bo'linglar.